Boshingga baxt qushi qo'nsa ogoh bo'l. Do'st bilan dushmanning doim farqin bil. Ortingdan g'iybatlar bo'lar tayyor tur. Atrofingni o'rab xushomad go'ylar. Omadli odamda dushman ko'p bo'lar. Kimdir bilar ba'zan, kimdir bilmaydi. Kimdir mehnatingni ko'zga ilmaydi. Barchaning ko'nglini olib bo'lmaydi. Ko'pchilik bir xato qilishing boylar. Omadli odamda dushman ko'p bo'lar. Qochish kerak ikki yuzlamachidan. Yuzi boshqa so'zlar, boshqa ichidan. Kim foyda izlaydi kimning kuchidan? Yolg'on maqtovlarning so'ngin kim bilar? Omadli odamda dushman ko'p bo'lar. Hamma sendan kutar hurmat, e'tibor. Sen kimga zorsan u, kim senga dir zor? Eshiging yo'qlarlar qator va qator. Oshna kirishmoqqa barcha intilar. Omadli odamda dushman ko'p bo'lar. Kimdir seni g'iybat qilsa ham sen jim. Odamlardan nolib yig'lama ko'nglim. Baxtning qadriga yet. Ey Ahad Qayyum. Mevali daraxtga toshlar otilar. Omadli odamda dushman ko'p bo'lar.